Fiqh ahlining majlislari yaxshi vositadir. Yaxshilikning yaxshirog'i unda oshkoradir. Jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi. Ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi. Jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi. Ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi vahdahu vassalatu vassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammadin va ala alihi va ashabihi va man ihtada bi hadihi ila yawmiddin. Musallimillahumma tasliman katira amma ba'd. Alloh subhanahu va taolodan madad so'rab fiqh darsimizni davom ettiramiz. Xo'p, kitob at-tahoradan biz tahorat qilish haqidagi boblarda o'tayotgandik. Keyin 3-chi dobit tahoratning sunnatlari 10 ta debdilar. Tahoratning farzlari nechta bo'ldi? Shartlari 7 ta buni hozir aytdik. Endi sunnatlari 10 ta. Birinchisi tasmiya, bismillahni aytish. Bismillah deb tahorat qilish. Buni dalili Abu Hurayrani hadisi. La salata liman la wudu'a lahu va la wudu'a liman lam yazkur ismallohi alayhi. Tahorati yo'q odamni namozi yo'q. Allohning ismini aytmagan odamda tahorati yo'q. Ya'ni la wudu'a degandan o'zi chiqadiki, tahorati yo'q degani tahoratni shartiga kirish kerak bo'ladi bismillah. Hadisda zohirini olganda, hadisda zohiri bilan bu bismillah deyishlik shartlarga qo'shish kerak bo'ladi. Bismillah. Shuning uchun ham zohiriylar bismillah deyish shart deydi. Agar bismillah demasa tahorati tahorat bo'lmaydi. Dalil mana shu. Abu Hurayra hadisi La salata liman la wudu'a lahu va la wudu'a liman lam yazkur ismallohi alayhi. Allohning ismini zikr qilmasa u tahorati tahorat bo'lmaydi degan. Jumhur fuqaholar buni la wudu'a deganini la wudu'a sahiha emas, balki la wudu'a kamila deb tushungan. Nima bilan tushunamiz? Nima uchun buni kamilaga burdik? Ya'ni nima uchun sahiha demasdan, masalan, la imana liman la amanata lahu. Omonati yo'q odamda iymoni yo'q. Nima degani? Kofir bo'ladimi omonati yo'q odam? La iman, ya'ni iymoni komil emas uni degani. Nima uchun sahih emas demayapmiz-da, komil emas deyapmiz? Ha? Qaysi dalil masalan shunda? Mana masalan la yazni zani hina yazni va huwa mu'min. Zino qilayotgan odam zino qilgan paytda mu'min bo'lmaydi deyildi. Ha, va in zana va in saraq. Hadis muazzada. Va in zana va in saraq. Boshqa hadislardan qaraganda boshqa dalillar uni mu'minligini ko'rsatdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zino qilgan odamni toshbo'ron qildilar va uni janozasini o'qib ko'minglar dedilar. Mu'minni muomala shunday tavba qildiki, agar Madina ahlidan 70 tasiga taqsimlab berilsa, yetadigan tavba qildi bu dedilar. Demak, ya'ni mu'minni muomalasini qildi. Mana shunday dalillar kerak. Hozir bu yerda nima dalil topamiz bunga? Tahorati yo'q odamni, namozi yo'q odam tahorati yo'q. Ya'ni la solata degan la solata sahihami yoki kamilami? Ha, bu yerda sahihan tushunamiz. Nimaga bunisida kamilan tushunamiz yarimida? O'zi aslida zohiriylardiki zohir berdi. Zohiriylardiki, ya'ni bir xil ketyapti. Tahorati yo'q odamda namozi yo'q, ya'ni namozi yo'q degani kamil emasmi yoki qabul emasmi? Qabul emas, sahih emas degani. Va bismillohni aytgan odamda tahorati yo'q. Tahorati yo'q bo'lishi kerak. Tavaddo kama amarakalloh. Tavaddo kama amarakalloh hadisi buni hamma o'sha bu musannifni o'zi shart degan narsalarni muolat va tartib bularni hammasini nima qiladi? Chiqarib yuboradi. Tavaddo kama biz kecha raddiya berdik-ku unga. O'shani bu yerda ham keltiramiz buni. Alloh buyurganda aytadi. Alloh buyurgan tahoratda bismillah degan joyi yo'q. Tushunarlimi? Xo'p, demak, bismillah deyish bu sunnat bo'ldi. Shu bilan o'zi aslida shartlikka kirgizsam loyiq narsa bu. Mana shu dalil bilan ixtilofli masala zohiriy mazhabda, zohiriylarning mazhabida bismillah deyish shartlardan. Bismillah deyilmagan tahorat tahorat emas deydi. Shuning uchun ham ular aytadiki, masalan, hojatxonaga kirganingizda bismillah deyish makruh va shart ham. Shart bilan makruh jamlanib qolsa masalan, zohiriy odam tahorat qilyapti hojatxonada. Zohiriy odam tahorat qilyapti. Bismillah demasa tahorat bo'lmaydi. Bismillah demasa tahorat bo'lmaydi. Bismillah desa makruh ishni qilgan bo'ladi. Makruh bilan shart jamlashganda qaysi muqaddam qilinadi? Ya'ni shart qilinadi. O'sha makruh karohat yo'li bilan bismillah deydi ular.
karohat yo'li bilan bismillah deydi. Xo'p, ikkinchi shart, ha, nima dedingiz? Muhammad ami? Hanbalilarda ham shart bo'lgan. Hanbalilarda ham shart, ha. Muhammad shart deydi. Shunday. Xo'p, ikkinchi sharti as-siwak, miswak. Miswak sunnat. Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli wudu va inda kulli sala. Buni yodladik-ku bu hadisda. Yodladik hisob, ya'ni. Bu hadis yodlansa bitta hadis bir qancha narsaga dalil bo'ladi-da, osonlashib ketaveradi. Bo'lmasa yana qarab turaveramiz keyin. Ya'ni miswak ishlatish sunnat buni. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam doim miswak ishlatganlar, Rasululloh fe'llari. Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki ma'a kulli wudu. Xo'p. Uchinchi sharti g'osul kaffayn. Kafta ikkita kafta yuvish. Bu ham sunnatlardan. Usmon va Abdulloh ibn Zayd radhiyallohu anhu man hadislarda kelganki fa akfa ala yadayhi fa ghasalahuma 3 marrat. Ya'ni Rasulullohni tahoratlarini men ko'rsatib beraman degan Usmon radhiyallohu anhu tahorat suvi olib kelishdi buyurdilar va olib kelinganda fa akfa ala yadayhi qo'llariga quydilarda 3 marta yuvdilar Rasulullohni tahorati deb. Demak, mana shundan sunnat chiqadiki, qo'lni avval 3 marta yuvish. Xo'p. Keyin al-bada'atu qabla ghaslil wajhi bil madmadati wal istinshaq. Yuzni yuvishdan oldin og'iz chayqash bilan va burun chayqash bilan boshlash. Yuzni yuvishdan musannif hafizahulloh og'iz bilan burunni yuzga kirgizib yubordilar. Va buni farzga kirgizdilar. Bu yerda hozir sunnati bulardan birinchi boshlash sunnat faqat. Og'iz bilan burunni chayqashdi, agar farz desa, agar hozir sunnat joyi nimada? Tartibda, tartibi sunnat faqat. Yani birinchi og'iz chayqash, undan keyin burun chayqash, undan keyin betni yuvish. Tushunarlimi? Shuni sunnati deyaptilar. Bunda sunnat har xil kelgan. Sunnat har xil kelgan, ya'ni og'izni 3 marta chayqash va keyin burunni suv olib 3 marta chayqash. Bu kelgan yoki bir qo'llariga suv olib Rasululloh ham og'ziga ham burunlariga olib chayqagan joylari bo'lgan. Bittada. Ham og'iz ham burun bittada uni qilaveradi. 3 marta shunday qilinsa bu ham sunnat. Ya'ni bunda tanavvo bor. Tanavvo nima degani? Har xillik. Ibodatda har xillik bo'lgan narsada har xil qilib qilsangiz yaxshi bo'ladi. Rasululloh qilganlar bir marta marratan va marratan, bir marta uni, bir marta buni qilganlar. Rasululloh qilgan ishni qilyapman deb qilasiz va o'sha narsada siz ibodatni his qilasiz ichingizdan. Men ibodat qilyapman degan narsani. Xo'p. Madmada degani og'iz chayqash, istinshoq degani nima? Burun chayqash degani. Keyin 5-inchisi al-mubalagatu fihima li g'ayri so'im. Va ro'zamas odam ikkalasidan mubolag'a qilishi sunnat buni. Fihima deganlari madmada va istinshoqda. Lekin dalil nimaga kelgan? Dalil faqatgina istinshoqda kelgan. Dalil ya'ni asbighil wudu va khallil bayna al-asabi' va balig fil istinshaq illa an takuna so'iman. Istinshoq qilganda va balig fil istinshaqi illa an takuna so'iman. Istinshoq degani burunga suv olish. Burunga suv tortganda mubolag'a qilib olgin. Illa ro'zador bo'lsang unday qilmagin dedilar. Ro'zada demak, burunga suv olganda og'izga suv o'tib ketishi mumkin. Ro'zadorda ro'zasi buzilib qolishi mumkin. Ichiga suv o'tib ketgandan keyin. Og'iz bilan burun yo'li bitta tamoqdan. Illa an takuna so'iman. Ro'zador bo'lsang qilma. Bu dalil faqat istinshoqqa kelgan. Madmadaga emas. Madmadani bunga qiyoslab chiqariladi endi. Ha, burunga suv tortsa tamoqqa o'tib ketish nimasi bor ekanmi xavfi? Og'izga sop, og'izni ham g'arg'ara qilib osmonga qarab g'arillatganda tamoqdan o'tib ketib qolishi mumkin. Ha? Ha, qiyasan alal istinshoq bo'ladi. Dalil nimaga kelgan? Istinshoqqa kelgan. Madmadani qiyoslayapti nimaga? Istinshoqqa. Xo'p. Keyingisi tahlilul lihyatil kathifa va qalin soqolni orasini barmoq bilan oralatish. Qalin soqolni, soqolni siyrak bilan qalinni zobitin nima dedik? Yuzni terisini ko'rinishi ko'rinmasligi. Agar yuz terisi ko'rinsa, soqoli siyrak deyiladi. Agar yuz terisi ko'rinmaydigan bo'lsa, soqol qalin bo'ladi. Soqol qalin soqol bo'lsa, uni tagini yuvish soqit bo'ladi. Chunki yuzni yuvish vojib. Yuz nimadan? Al-vajhu min at-tawajjuh.
yuzlanishdan shunday yuzga qaragan paytda qaysi joyingiz ko'rinsa yuz o'sha. Va quloq ham ko'rinadi, lekin quloqni nima bilan chiqarib yubordik? Hadis al-uzunani minar ra's hadisi bilan. Al-uzunani minar ra's. Buni dalili o'sha quyuq soqolni nima qilish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qilgan ishlari bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kaf suvni olib, shundoq nimalarni soqollarini tagidan qo'yib, barmoqlari bilan oralatib, hakazani amaroni robbi deganlar, ya'ni robbim menga shuni buyurdi deganlar. Robbim menga mana shuni buyurdi. Mana shu bilan shunda hadis Anas bu. Hadis Anas Abu Davud rivoyat qilgan hadis, sahih hadis. Anna nabiyya sallallohu alayhi vasallam kana idza tawadda akhadha kaffan min ma'in fa adkhalahu tahta hanakihi fa khallala bihi lihyatahu wa qala hakaza amaroni robbi. Robbim menga mana shuni buyurdi deb aytganlar. Xo'p. 7-si o'ng qo'lni chap qo'ldan oldin qilish. Dalili hadis Aisha kana nabiy sallallohu alayhi vasallam yujibuhu tayammunu fi kulli shay fi tana'ulihi va tarajjulihi va fi tuhurihi yoki tatohurihi va fi shu'unihi kullihi yoki sha'nihi kullihi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni har bir ishda o'ng qo'l bilan o'ng tomondan qilish ajablantirardi. Oyoq kiyim kiyganlarida, soch taraganlarida va tibbni ishlatganlarida ham, tahoratlarida ham va hamma ishlarida o'ng qo'l. Demak, bu ham o'shanga kiradigan narsalardan. 8-si ikkinchi, uchinchi yuvishlar. Ikkinchi, uchinchi yuvish sunnat bu. Bir marta yuvishchi farz bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tahorat qilganlarida tavaddo an-nabiy sollallohu alayhi vasallam marratan marratan va marratayn va marratayn va thalathan thalathan. Rasululloh bir marta bir marta ham tahorat qilganlar. Bir martadan yuvib. Suvni olasizda qo'lingizga chiqib chiqasiz bir marta. Lekin isti'ob shart bunda. Isti'ob degani nima degani? Butun a'zoga yetib borish kerak. Bu isti'ob shart. 2 martadan ham qilgan, 3 martadan ham qilgan. Keyin aytganlarki, "Hada wudu'i va wudu'i man qabli min al-anbiya." Bu meni va mendan oldingi anbiyolar tahorati. Kim agar bundan ziyoda qilsa, noqis qilsa, faqat ta'adda va zolam, bu haddidan oshib zulm qilgan bo'ladi. Ya'ni tahorat shu farzi bitta, ikkinchi, uchinchisi sunnat bo'ladi. Rasululloh qilganlar deb turib, buni ham tanavvuan, masalan, ba'zan unday, ba'zan bunday qilsangiz bo'ladi, lekin 3 marta qilish komil holati. 3 marta qilish komil holati, chunki unda albatta tahorat mukammal bo'ladi. Ikkinchi, uchinchi yuvishlar sunnat bo'ladi. 9-si a'zolarni ishqash, dalkul asobiya. Dalkul a'zo, a'zolarni ishqash. Abdulloh ibn Zayd hadisi keladi, Nabiy sallallohu alayhi vasallamga 2 mud suv olib kelindi, tahorat qildilarda bilaklarini ishqalay boshladilar degan. Ya'ni bir mud suv bilan ham tahorat qilgan joylari bo'lgan, bir mud bilan. Bir mud suv degani qancha bo'ladi? Bir mud 600 gram atrofida bo'ladi. 600 gram. 600 gram suvga tahorat qilish uchun uni ishqalamasangiz u bo'lmaydi u suv. Masalan, Rasululloh bilaklik baquvvat kishi bo'lganlar. Bir mud suv darrov tugab qoladi uni. Agar ishqalab yuvmasa tugab qoladi. Agar shunday qilib yuvsangiz, tahorat qilib ko'ring, hech bir shunday qilib turib tahorat qilsangiz, odam bir ibodat qilayotganligini his qiladi. Faqatgina suvni shovullatib ustidan qo'yib yuvish degani emas bu. Suvni ochib qo'yib, qo'lda tutib o'tiradi-da ba'zilar. Oboraveradi, olib kelaveradi, oboraveradi, olib kelaveradi. Bu sunnatga xilof narsa. Tahoratni sunnati suvni tejash va kam ishlatish. Agar oqquvchi anhorda bo'lsangiz ham suvni tejishlar. Bu salaf solihinlarning odati shunday bo'lib kelgan ekan. Suvni tejash. Buxoriy rahimahulloh sahihida keltirgan buni. Keyin bir marta, ikki marta, uch marta qilish dedik-ku. A'zolarni birisini bir marta, bittasini ikki marta yuvishchi. Qo'lingizni bir marta yuvdingiz, yuzni ikki marta yuvdingiz masalan. Oyog'ingizni uch marta yuvdingiz. Yoki oyog'ni bir marta yuvdingiz, aksi qilib. Bu bo'laveradi. Buxoriydagi hadislarda zohirdan shu chiqadiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hammasini qilganlar. Ya'ni bir marta va ikki marta, uch martalar bitta tahoratni o'zida qilganlar. Tushunyapsizlarmi? Demak, bunda sunnat tanavvo. Sunnat tanavvo bo'ladi. Lekin yaxshisi, ya'ni mukammal bo'ladi 3 martadan qilish. 10-si va bu oxirgisi tahoratdan keyin ma'sur duo bilan duo qilish.
Ma'sur dua bilan. Ma minkum min ahadin yatawadda'u fa yusbighul wudu' thumma yaqul ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha'a. Xo'p, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, sizlarning qay birlaring agar tahorat qilib yaxshi tahorat qilsa va keyin mana shu kalimalarni aytsa, ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika la va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu desa, jannatni 8 ta eshigi ochiladi, xohlagandan kiradi dedilar. Hadisi Uqba inda Muslim. Bu hadis ya'ni Muslim rivoyat qilgan hadis. Bu ma'sur duo bilan duo qilish deb. Allohumma ja'alni minat tawabin va ja'alni minal mutatahhirin. Bu ham ma'sur duo. Keyin yana boshqa bir duolarni keltirganlar. Ma'sur bilan degani o'sha Rasululloh qilgan ishni qilish deganida bu. O'zicha o'zi odam duo qilib qanaqadir bir duo qilish emas. Ma'sur bilan degani Rasulullohdan kelgan duo bilan duo qilish degani. Bu hozirgi kunda Allohu alam mahjur bo'lgan sunnatlardan biri. Har kuni tahorat qilamiz. Lekin tahorat qilgandan keyin shuni aytamizmi yo'qmi? Doim aytish kerak buni. Mana shuni. Ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika la va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Hamma yodlagan kalima bu. Xo'p. Allohu alam.